Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Avvalambor kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda xursandman. Bugun sizlarga homiladorlikning 40-haftasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz va nihoyat 40-haftaga ham yetib keldik. Hozir ba'zilarni bir savol qiynayotgan bo'lishi mumkin. Nima uchun 40-haftada ham tug'ilmayapti? Nima uchun haligacha tug'ilmadi? Nahotki shundan keyin ham tug'may yuraversam deb savol berishingiz mumkin, lekin bir narsani bilib qo'yishingizni va o'zingizni tinchlantirishingizni maslahat berardim. Ayrim chaqaloqlar 41-chi, 42-chi va hattoki 43-chi haftada ham tug'ilishlari mumkin. Buning hech ham xavotir oladigan joyi yo'q. Shuning uchun bunday savollarni berib, hadeb o'zingizni qiynamasligingizni maslahat berardim. Ana endi boshladik. Tug'ruqni kun sayin emas, hatto soat sayin kichikka o'tganmiz. U istalgan paytdan boshlanib qolishi mumkin. Yaratganning o'zi bu muddatni belgilab qo'ygan. Bizning hisob-kitoblarimiz esa, bilasiz, faqat taxminiy chamalashga asoslanadi. Endi bu haftada kichkintoy o'zini qanday his qilyapti? Bolakay bachadonni butunlay egallab olgan. Uning harakatlari sekinlashmoqda. Faolroq bo'lish uchun unga joy torlik qilyapti. Hozirgi paytning o'zida bolaning vazni 3 kg 200, 3 kg 800 gramni tashkil etadi. Bo'yi esa 50-54 santimetr atroflarida bo'ladi. Bu aynan tug'ishga oid parametrlar. Binobarin qizlar yengilroq vaznda, lekin o'g'il bolalarga qaraganda bo'ychanroq bo'lib tug'ilishlari ham mumkin. Bachadon ichida yotar ekan bolajoningiz qorong'ulikdan, so'nggi haftalarda esa joyining torligidan charchab ketgan. Estrogenning miqdori yuqoriligidan hozir uning ko'krak bezlari biroz do'ppaygan. Bularning hammasi tug'ruqdan keyin yana bir necha hafta o'tgach o'z o'rniga tushib ketadi. Yangi tug'ilgan qiz chaqaloqlarda mazkur estrogenning ko'payayotgani oqibatida vaginal ajralmalar chiqishi mumkin. Hali tug'ilib ulgurmagan bolaning ichagida yig'ilib qolgan makoni, ya'ni dastlabki axlat esa steril bo'ladi. Lekin bola tug'ilishi bilanoq ichakka har xil mikroorganizmlar joylashib oladi. Endi chaqaloq haqida gapirsak, yangi tug'ilgan chaqaloq ota-onasini har tomonlama hayratda qoldirishi mumkin. Birinchidan, u odatda kutilgan sanadan bir necha kun farqlanuvchi sanada tug'ilishi mumkin. Ikkinchidan esa, uning tashqi ko'rinishi bilan hayratlanishingiz mumkin. Endigina tug'ilgan bolalar g'aroyib ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Masalan, boshi noto'g'ri shaklga ega bo'lishi mumkin, lekin u 1-2 kun orasida to'g'rilanib ketadi. Terisining rangi g'ayritabiiy rangda bo'lishi mumkin. Kulrang ko'kishdan tortib jigarrangigacha va hatto sarg'ish rangda ham bo'lishi mumkin. Binobarin, bolakayning terisi hali sirsimon moy bilan, qoningiz yoki makoni bilan qoplangan bo'lishi ham mumkin. Bulardan tashqari, chaqaloqning badanida pigment dog'lari yoki qasmoqlari uchrashi mumkin. Ular vaqt o'tishi bilan yo'q bo'lib ketadi albatta. Endi chinqirish shart. Bu nima degani? O'zining tug'ilganini bildirib jar solib chinqirish har bir chaqaloqning majburiyatidir. Birinchi chinqirish bilan u ilk bor nafas oladi, o'pkalarini rostlaydi va mustaqil nafas olishga kirishib ketadi. Agar bolakay yig'lashni xohlamasa, uning ketiga yengilgina shapatilab qo'yishadi va bor ovozi bilan chinqirib yig'lab yuboradi. Endi bu haftada ona o'zini qanday his qilyapti? Va nihoyat ona hajman kattalashishdan to'xtadi. Qo'shimcha 12-16 kg vaznini to'plab olgach, endi u tug'ruqqacha shu vaznda qoladi. Bachadon mumkin qadar kattalashib bo'ldi va hozir qov simfizidan 36-40 cm va kindikdan 16-20 cm masofada joylashadi. Qorin terisi shu qadar qattiq tortilganki, ba'zida unda qichishlar sezilishi mumkin yoki doimiy qichishlar bo'lishi mumkin.
homiladorligining 40-haftasida shilliq tiqin chiqib ketadi, to'lg'oq boshlanadi. 40-haftada onalarni ikkita savol bezovta qilishi mumkin. Birinchisi, nima uchun kichkintoy haligacha tug'ilmadi? Ikkinchisi, agar u tug'ilishni istab qolsa nima qilish kerak? Tinchlaning va bir narsani biling. Bolajoningiz jismonan va ruhan tayyor bo'lgandan keyingina tug'iladi. Onadan ham ko'proq xavotirga tushayotgan qarindoshlar ham tinchlanishlari lozim. Endi agar bu birinchi emas, birinchidan keyingi tug'uruq bo'lsa, shunday qilib, mana homiladorlikning 40-haftasidasiz. Keyingi tug'uruqlar avvalgilardan shubhasiz farqlanadi. Buni sizga har bir ginekolog aytishi kerak. Lekin ularning qancha davom etishini hech kim aniq ayta olmaydi. Bachadon bo'yni kengligi tug'uruqda osonroq ochiladi. Sababi organizm bu jarayonni oldin boshdan kechirganligi sababli to'lg'oqlar davriligi oldingilardan qisqaroq bo'ladi. Endi 40-haftada qorin. Statistikaga ko'ra ko'p ayollar aynan shu davrda tug'ishadi. Homiladorlik muddati katta, kichkintoy bugun erta dunyoga kelishi mumkin. Shu tufayli, agar homiladorlikning 40-haftasida qorin toshdek qotsa, to'lg'oqni eslatuvchi og'riqlar davri-davri bilan tez-tez yuzaga kelib tursa, qorin pastga tushib ketsa, bularning hammasi tug'ruq faoliyati boshlanayotgandan dalolatdir. Endi eng muhim palla haqida, ya'ni hozirgi hafta haqida. Tug'ruq boshlanishini kutar ekansiz, xotirjamlikni yo'qotmang. Mayda chuydalarga asabiylashmang. Yaxshi kayfiyatni saqlab yuring. To'lg'oqlar vaqtida relaksatsiya va to'g'ri nafas olish mashqlarini bajaring. Sizning organizmingiz bu pallaga uzoq vaqt tayyorgarlik ko'rgan. Mana u yetib keldi. Haqiqiy to'lg'oqlar boshlanganida avval ishlab chiqarilgan rejaga asosan vahimasiz va shoshma-shosharliksiz ish tuting. Siz juda katta ishni bajardingiz. Siz bu murakkab yo'lni butunlay bosib o'tdingiz. Sizning mukofotingiz farzandingiz, yangi odamcha va davomchingiz. Muborak bo'lsin chaqaloq, hurmatli otajon va onajon. Xayr, salomat bo'ling, o'zingizni va jajji kichkintoyingizni ehtiyot qiling.